O'zbekiston Respublikasi ko'pgina suveren davlatlar qatorida huquqiy davlat va demokratik jamiyat qurish yo'lida borar ekan, jamiyatda ayollarni ulug'lash, ularning iqtisodiyot, ijtimoiy, huquqiy va madaniyat ma'naviy manfaatlarini davlat tomonidan himoya qilinishi konstitutsiyamizda va boshqa me'yoriy huquqiy hujjatlarda namoyon bo'lgan. Bosh qonunimizning 46-moddasida ayollarning huquqlari bevosita erkak huquqlarining tengligi bilan va qonun tomonidan barobar qo'riqlanishi, himoya qilinishi belgilangan. Bu qoida ayollarimizning jamiyatda ijtimoiy hayotning barcha sohalarida, jumladan iqtisodiy, siyosiy, huquqiy va madaniyat sohalarida o'z huquqlarini erkaklar huquqlari bilan teng amalga olib borish nazarda tutilgan. Keyingi paytda ko'pgina ayollarimiz davlat va jamiyat boshqaruvi va ijtimoiy hayotning barcha sohalarida moliya, bank, ta'lim, tarbiya, sog'liqni saqlash, madaniyat sohalarida mas'ul rahbarlik lavozimlariga ko'tarilmoqda. O'zingiz aytingchi, joylarda odamlarni dardu tashvishlarini, oila va mahalladagi ahvolni kim hammadan ko'ra yaxshiroq biladi? Kim hammadan yaxshiroq his qiladi? Albatta, hurmatli va mehribon ayollarimiz emasmi? Bugungi kunda O'zbekiston sud tizimida ana shu shiddatli islohotlarni samaradorligini ta'minlashga ayol sudyalarimiz o'z munosib hissalarini qo'shib bormoqda. Bugungi kunda O'zbekiston sud tizimidagi ana shu shiddatli islohotlarni samaradorligini ta'minlashga ayol sudyalarimiz munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Sudyalik ulkan mas'uliyat bo'lib, uning zimmasiga benihoya sharafli va mas'uliyatli vazifalarni yuklaganligini anglatadi. Bundan xulosa qilish joizki, sudyalar o'z zimmalariga, vazifalariga, burchiga sodiqligi, unga tegishli vakolatlardan nachog'lik, halol hamda sidq dildan ado etishi sud hokimiyati mustaqilligining obro'sini, fuqarolarning adil sudlovga hamda adolatga bo'lgan ishonchini yanada tubdan oshiradi. Mening fikrimcha, ayol agar astoydil harakat qilsa, ko'p narsalarni uddalaydi. Chunki ayolning qobiliyati cheksiz va juda ko'p narsaga qodir. Bu borada shuni aytmoqchimanki, sudyalik kasbiga ega bo'lish uchun birinchi navbatda sabr kerak. Keyingisi kasbga halollikdir. Ya'ni qo'l uchida chala ish qilmaslik, doimo izlanishda bo'lishlik. Ana o'shanda umrimiz ma'noli bo'ladi. Eng muhimi, farzandlarimiz, shogirdlarimiz bizdan andoza oladilar. Sud sohasida va umuman olganda huquq tizimida ayollarni erkaklarga nisbatan faoliyat yuritishi, xizmat karyerasida o'sishi erkaklarga nisbatan biroz murakkabroq. Chunki aynan bu jarayon dastlab talabalik yillardanoq boshlanadi va aynan huquqshunos qizlarimiz o'zining dastlabki huquqshunos sifatida faoliyatini birinchi kunlardanoq bir qancha hayotiy sinovlardan, bosqichlardan o'tadi. Ya'ni ona bo'lish, oila bekasi bo'lish va boshqa bosqichlar evaziga qizlarimiz o'z intilishlari, sudyalik rutbasi va mazkur faoliyatda o'zini o'rnini topish kabi marralardan biroz uzoqlashadilar. Xususan yosh huquqshunos qizlarimizning sudya bo'lish kabi yuksak intilishlari, shaxsiy motivatsiyasi bir qancha hayotiy sinovlardan o'tadi. Ya'ni turmush qurish, oila bekasi bo'lish kabi hayotiy sinovlarda ular o'zining sudya bo'lish kabi yuksak intilishlardan biroz bo'lsa-da uzoqlashadilar. Albatta, qizlarimiz
bu borada o'z kasb faoliyatini ham, oilasini ham teng olib borishga harakat qilishadi. Lekin o'z-o'zidan kasbida bir yetuk mutaxassis bo'lish o'rniga oila bekasi, mehribon ona, ibratli kelin kabi vazifalar ana shu yetuk mutaxassis vazifasini o'rnini egallaydi. Va bunda aynan yigitlarga qaraganda qizlarimiz o'zini oldiga qo'ygan maqsadlarida, kasbiy o'sishida biroz maralardan uzoqlashgan bo'ladi. Ya'ni huquqshunos qizlarimiz erkaklarga nisbatan mana shu kasbiy yo'lida 2-3 barobar mashaqqatli yo'ldan o'tadilar va bu borada qizlarimiz oldida turgan sinovlar va bosqichlar albatta ancha murakkab va ancha o'ziga xos xususiyatlarga ega. Ayniqsa jinoyat sohasida, jinoyat ishlari sohasida sudyalik yuksak pozitsiyasiga ega bo'lish masalasi nihoyatda og'ir. Aynan qizlarimiz tomonidan ana shu sohada sudya bo'lish sharafiga barcha qizlar ham erisha olmaydi, chunki aynan bu sohada o'ta mas'uliyat, nihoyatda ustida ishlash, tinimsiz mehnat qilish va albatta mazkur sohaga o'zini asosiy aksariyat vaqtini ajratish talab etiladi. Shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, ana shu omillar sababli jinoyat ishlar sohasida ayol sudyalarimiz bir qancha kamroq. Gender tengligi masalasi bugungi kunda davlat siyosatini ustuvor vazifalardan biri sifatida e'tirof etilgan ekan, bu borada sud sohasida gender tengligini ta'minlash nazarimda nafaqat amaldagi sudya ayollarimizni qo'llab-quvvatlash, balki hozirda yetishib chiqayotgan talaba huquqshunos qizlarimizni motivatsiya qilish, ularni qo'llab-quvvatlash va ana shu kasbiy yo'lida rag'batlantirish orqali ham gender tengligini ta'minlash zarurati bor. Ana shunday holatdagina biz haqiqiy chinakam gender tengligini ta'minlagan bo'lamiz. Gender tengligi masalasi bugungi kunda davlat siyosatining ustuvor vazifalaridan biri sifatida e'tirof etilgan ekan, sud sohasida gender tengligini nazarimda amaldagi sudya ayollarni qo'llab-quvvatlash orqaligini emas, balki mana shu sohada endi yetishib chiqayotgan iqtidorli huquqshunos qizlarimizni albatta qo'llab-quvvatlashimiz, ularni ana shu kasbga yo'naltirishimiz va mana shu kasbiy yo'lida ularni hayotini yengillashtirishimiz zarur. Aynan ana shu sharoitdagina sud sohasida ayol sudyalarni yetishtirish, ularni parvarish qilish, yetuk mutaxassis sifatida namoyon qilish borasida chinakam gender tengligini ta'minlagan bo'lamiz. Mamlakatimizda ayollarimizning ijtimoiy faolligi ortishi natijasida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlarining 32%, Senat a'zosi, mahalliy kengash deputatlarining qariyb 25%, sudyalarimizning 160 nafarini xotin-qizlar tashkil etmoqda. Bu katta muvaffaqiyat, chunki mamlakatimizda bugungi kunda ayollarga davlat va jamiyat hayotining barcha masalalarida ishtirok etish, ularni davlat va jamiyat ahamiyatiga molik qarorlarni ijro etish, qonunlarni ishlab chiqish, qarorlar qabul qilish, islohotlarni amalga oshirishda faol ishtirok etishlari uchun keng yo'l ochilmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh kotibi Antonio Guterres ham bevosita ta'kidlagan edilarki, qayerdaki ijtimoiy va siyosiy hayotda ayollar faol ishtirok etadigan bo'lsa, shu jamiyatda iqtisodiyot o'smoqda yoki barqarorlik mustahkamlanmoqda va fuqarolarning faolligi yuksalmoqda. O'zbekistonda yaqinda ayol sudyalar klubi tashkil etildi. Maqsadi shunday belgilandiki, ayol sudyalarni birlashtirish va ayol sudyalar uchun muloqot maydonini shakllantirish. Ayol sudyalar klubining tashkil etilishi endilikda xalqaro ayol sudyalar assotsiatsiyalari, shuningdek milliy sudyalar klublari, forumlari bilan hamkorlik qilishga imkoniyat yaratadi. Ular bilan o'zaro ilg'or tajribalarimizni almashish mumkin bo'ladi.
Ko'proq gender masalalari haqida gapirayotganda, biz huquqshunos bo'lganligimiz uchun gender balans bo'yicha qonunchilikda muammo yo'qligini ta'kidlaymiz. Biroq qayd etish lozimki, aynan ayol sudyalar klubida nafaqat bu masalalar, balki ayollarning liderligi, ishni tashkil etish, time management masalalari va qizlarimizning yuridik ta'lim olishi va boshqa ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan, ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan shaxslarning muammolarini muhokama qilishga harakat qilishadi. Tahlillarga qaraydigan bo'lsak, bevosita ayol sudyalar ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan shaxslarni masalalarni muhokama qilayotganda, ayniqsa bu voyaga yetmaganlarga aloqador bo'lsa, buni ko'proq his qilishadi va adolatli qarorlar qabul qilishadi. Chunki ayol sudyalar bular onalar birinchi navbatda. Biz sudya sifatida ishlarni ko'rish jarayonida oilaviy masalalar, muammolarni unutamiz va bevosita kasbiy faoliyatimizga kirishamiz va buni amalga oshiramiz. Biroq barcha sudyalar ham suddagi ish yuklamalaridan yoki nizolarni hal etish jarayonida va ulardan ishni ko'rib chiqish natijalari bo'yicha psixologik jihatdan, ruhiy jihatdan va boshqa jismoniy jihatdan o'zlarini uddalay olmay qolishlari mumkin. Ana shu jihatdan ham ayollar birgalikda birlashishi, ayniqsa ayol sudyalarimiz bir-birlarini qo'llab-quvvatlashga ehtiyoj sezadi va bu orqali nafaqat shu muammolarni hal qilamiz, balki sudya sifatida, shaxs sifatida rivojlanamiz. O'zlarimizni, bilimlarimizni, amaliy ko'nikmalarimizni, dunyoqarashlarimizni boyitamiz. Qayd etish lozimki, bevosita hozirgi kunda ayol sudyalarining sonini ortib borishi ijtimoiy munosabatlarga ayollar nuqtai nazaridan qarash va baho berishga imkon yaratadi. Chunki ayol sudyalar klubida birinchi kunlaridanoq aynan farzandlar tarbiyasi, hozirgi kundagi ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan shaxslarning muammolari, nogironligi bo'lgan, kam ta'minlangan oilalardagi ayollarni qo'llab-quvvatlash, ulardagi qonundagi mavjud bo'lgan bo'shliqlarni bartaraf etish, qanday takliflar bersakki, mana shunday ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan shaxslar yanada rivojlanadi va bu masalalardagi muammolar bartaraf eta oladi. Mana shu masalalar ko'proq muhokama qilindi. Aytmoqchimanki, zero sudya ayol ishni hal qilayotganda, nizolarni ko'rayotganda bevosita masalalarga, ijtimoiy masalalarda ishni ko'rayotganda, ishdagi faktik holatlarga taraflarni eshitayotganda, ularga nisbatan munosabat bildirayotganda ona sifatida, opa singil sifatida munosabat bildiradi. Hozirgi kunda xotin-qizlarimizni o'z huquqlarini talab qilishga imanishi natijasida ularni ko'plab muammolari hal qilinmasdan qolishiga olib keladi. Men ayol bo'lganligim uchun ham ularni muammolarini ayol nuqtai nazaridan ularga baho bera olaman. Chunki mana shu noxush vaziyatlarni oldini olishda sudyalar klubi ayollarni o'zaro muloqoti natijasida hamkasblarim bilan birgalikda bu muammolarni bartaraf qilishga va ularni qonuniy yechimlarini topishga harakat qilamiz. Buning uchun muloqot maydoni sudyalar klubi mavjud. Jinoyat sohasida ayol sudya sifatida 10 yildan oshiq ishlab kelaman. Albatta, ishimni juda yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib qilaman, chunki jinoyat sohasida biz bir aybdor shaxsga jazo tayinlashimizda albatta adolatli bo'lishimiz, qonunni to'g'ri qo'llashimiz kerak. Bu juda katta mas'uliyat bizdan talab qiladi. Shu sababli shuni his qilgan holda men albatta o'zim ustimda har doim ishlab adolatli va qonuniy qaror qabul qilishda o'zimni hissamni qo'shish xohlayman. Insonlarga yordamim tegishini har doim xohlab bu kasbni tanlaganman. Ayol sudya sifatida bizdan ham albatta hamma qatori mas'uliyat talab qilinadi. Biz bu mas'uliyatni his qilgan holda oilamizni ham ishimizni ham birday olib borishga harakat qilamiz. Albatta, sudya ayollarni ham imtiyozlari haqida gapirib o'tkim keldi. Sababi hammamizga ma'lum insonmiz, ishlaymiz, albatta ijtimoiy himoyaga hammamiz muhtojmiz. Shu sababli bu og'ir va mashaqqatli kasbimizda davlatimiz rahbariyatimiz tomonidan e'tibor har doim qaratib kelingan. Mana oxirgi yillarda, mana 2021 yil yanvar oyida sudyalarni o'sha oylik ish haqlari hozirda mana pandemiya davri bo'lishiga qaramay og'ir iqtisodiy holatlar bo'lsa-da
президентimiz tomonidan bizga e'tibor berib, bu albatta yana bir marta shu sudyalarning mustaqilligi ta'minlanishi maqsadida hamda sudyalik kasbimizda korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymasligimiz maqsadida bizni oylik ish haqlarimiz shu hozirgi kun talablariga yetarli qilib oshirib berildi. Shuningdek, mana oldin bizda ish haqlarimiz yarmini davlat byudjetidan, yarmini sud fondidan shakllantiriladi. Hozirda mana bu ham o'zgartirilib, sudyalar to'liq davlat byudjetidan ish haqi bilan ta'minlanishi. Bu ham albatta bizni ishimizda muhim, chunki o'sha ishingizni to'g'ri va adolatli ko'rishingizdagi berilgan o'sha mas'uliyatli vazifangizni qanaqadir ijtimoiy nochorlik sababli qanaqadir xatolarga yo'l qo'yishingiz kerak emas deb o'ylayman. Va mana shu bizni kasbimizdagi bu bir kafolat deb qarayman. Bu ijtimoiy tarafdan bizga berilgan albatta va biz buni to'g'ri vijdonan albatta ishimizni bajarishimiz kerak. Oldimizga qo'yilgan adil sudlovni amalga oshirishdagi sifatni albatta oshirgan holatda bu bilan men ayol sudya sifatida bu narsaga o'zim ham qo'shib kelayotganimdan har doim g'ururlanaman. Shuningdek, mana sudya lavozimida ishlash davrimizda bizga sudyalarga o'sha berilgan imtiyozli ipoteka kreditlari berilgan. Mana shu kreditlar ham bizga yordam, ya'ni uy joy olishimizda yordam beradi. O'zim ham sudya sifatida bu imkoniyatdan foydalanganman. Uy joy olishda menga yordam berilgan ipoteka kreditlari kam foizda va uzoq muddatga ipoteka kreditdan olishga. Bunda albatta boshlang'ich uy kreditini olishda puliz yetarli bo'lmasa, agar sudyada Oliy sudimizning fondidan ham boshlang'ich badallar to'lab beriladi va bu ham bizni kasbimizga berilgan o'sha yaratilgan sharoit deb bilaman. Hozirda mana oilam bilan o'sha o'zim kreditga olgan uyda yashab kelmoqdamiz, sharoitimiz yaxshi. Va ayol sifatida shunaqa imkoniyatlarga ega bo'lganimdan g'ururlanaman. Ayol boshim bilan shu ishlarni qila olganimdan ham g'ururlanaman va faxrlanaman. Albatta kasbimni ham mana shunday bizga imtiyozlar yaratib berilgani uchun vijdonan bajarishga, adolatli qaror chiqarishga insonlarga insoniylik munosabatlarida har doim qarashga harakat qilaman va bu bilan nafaqat sudni nufuzini oshirishga, balki o'sha fuqarolarimizni davlatimizga ishonchini ham oshirish bizani bo'ynimizda turadi, chunki sud oxirgi instansiya deb aytiladi. Sudda barcha nizolar to'g'ri hal qilinishi kerak va shuning uchun sudyaning ustidagi bu mas'uliyatni har bir sudya o'zi bilib, vijdonan his qilish kerak deb hisoblayman. Va mana shu berilgan imtiyozlarni ham albatta oqlashimiz kerak. 13 yildan ortiq sudyalik ish stajiga egaman. Dastlab birinchi bosqichdan keyin ikkinchi instansiya sudida, hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudida sudya lavozimida ishlab kelaman. Mani yo'nalishim fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda ishlarni ko'raman. Sudyalik kasbi juda ham mashaqqatli, mas'uliyatli kasb bo'lgani bilan bir qatorda juda ham sharafli kasb. Biz ko'proq shu fuqarolik ishlar bo'yicha sudlarda insonlarni bilan bevosita muloqotda bo'lamiz, ularni dardi, muammolarini eshitamiz. Shu ishlarni ko'rayotganda sudya sifatida o'zimizni muammolarimizni, his-tuyg'ularimizni tashqarida qoldirishimiz kerak. O'zimizdan bor bilimimizni, malakamizni bilan o'zining muammosi bilan kelgan fuqarolarni bir to'g'ri, qonuniy, adolatli yechimini top berishimiz kerak. Dastlab ishni boshlagan paytimdan hozirgi kunga qadar juda ham ko'p o'zgarish, katta o'zgarishlar yuz berdi, islohotlar amalga oshirildi. 10 yil oldingi holat bilan hozirgi holatda juda ham katta farqi bor. Dastlab men ish boshlaganimda qonunchilikdagi o'zgarishlar, qonunchilikning o'zi, insonlarning munosabati, bizga sudyalarga yaratilgan shart-sharoit hozirgi kundagi emas edi. To'g'risi boshida juda ham qiynalganman. Bilim tajribam oshgan sari keyin bizga yaratilgan sharoitlar sababli hozirgi kundagi va o'sha 13 yil oldingi holat bilan farq juda katta. Olib borilgan islohotlar natijasida
hozirgi kunda sudyaning tom ma'noda mustaqilligi poydevori yaratildi deb hisoblayman. Men fuqarolik ishlari bilan fuqarolik yo'nalishdagi sudya bo'lganim sababli ishim asosiy ishim shu fuqarolar o'rtasidagi nizolarni, bu mehnat nizolari bo'ladimi, oila munosabatlaridan kelib chiqadigan nizolarmi, merosmi, shu nizolarni hal qilishdan iborat. Bizani qonunchiligimizda dunyo qonunchiligiga mos ravishda ishlab chiqilishi bilan birga bizani milliy mentalitetimizga ham moslashtirilgan. Biz shu masalan meros ishlarini ko'rayotganda fuqarolarni o'rtasidagi mehr qarindoshchilik oqibatlari yo'qolmasligi uchun ularni iloji boricha yarashtirishga nizoni o'zaro tinch yo'l bilan hal qilishga harakat qilamiz. Sudya sifatida qabul qilgan qarorimizni o'sha taraflar o'zi uchun bir shart, bir qaror sifatida qabul qilish kerak deb o'ylayman. Bu qarordan norozi bo'lish emas. Shu qonunda shunaqa to'g'ri yozilgan ekan, demak menga shu sudya chiqardimi, shunaqa bo'lish kerak ekan degan mazmunda qaror chiqarishimiz kerak. Fuqarolik huquqida har xil mana aytib o'tdim nizolar bo'ladi. Sudya bularni ko'rishda o'zini ustida albatta doimiy ravishda ishlash kerak. Ayol sudya bo'lib, ham ishni, ham uyni birga olib borish bu juda ham mashaqqatli desam mubolag'a bo'lmaydi, lekin ayni vaqtda shu oilamga ham yetarli e'tibor berib, ishimga ham olib borilayotgan islohotlardan, qonunchilikdan qolib ketmaslik uchun doimiy ravishda o'zim ustimda ishlab borishim kerak. Ishimizda doimiy ravishda ishlashimizni bir ko'rinish sifatida mana shu har bir sohaga oid kitoblar yozildi, shu sudyalar tomonidan shaxsan o'zim tomonidan ham o'sha kerakli yo'nalishlar bo'yicha bir dolzarb bo'lgan nizolar bo'yicha qo'llanmalar tayyorlandi. Bu ham shu xalqimiz uchun nizolarni oldini olishga qaratilgan bir qadam deb hisoblayman. Men o'zimni kasbimdan juda ham g'ururlanaman. Qanchalik mashaqqatli bo'lmasin, juda ham sharafli kasb ishlayotganimdan xursandman. 2001-yil institut bitirgandan beri shu sud tizimiga sud majlisi kotibi sifatida ishga kirganman va 2007-yildan beri, deyarli 13 yildan beri fuqarolik ishlari bo'yicha sudya lavozimida ishlab kelaman. Ishimni shu viloyat sudini sud majlisi kotibidan boshlab tumanlararo sudlarida sudya, shahar sudida sudya, mana hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi sudida sudya bo'lib ishlab kelaman, faoliyat yuritaman. Sudya bo'lib ishlaganimdan, shu kasbni tanlaganimdan afsuslamasman. Balki aksariyat fikrga ko'ra sudyalik ayollarning kasbi emas degan nima fikrga qo'shilmayman. Sababi ayollar o'z tabiatiga ko'ra sinchkov, sabrli, ishchan bo'lib ishni ko'rishdi, boshdan oxirgacha har bitta ishni boshidan kirib, oxiridan chiqib, ikir-chikirigacha tekshirib, fuqarolarni huquqlarini himoya qilish borasida qonuniy, asosiy, adolatli qaror qabul qilishda albatta yuqorida sanab o'tgan sifatlarim muhim ahamiyatga ega. Sudya eng yuqori ma'naviyatli va yuksak huquqiy salohiyatga ega bo'lgan shaxs bo'lish kerak. Sababi har bitta ishda tushunishimiz kerak, sudyani hal qiladigan ish orqasida inson taqdiri yotadi. Aynan fuqarolik ishlariga keladigan bo'lsak, to'g'ri, sudga har xil kayfiyatdagi, har xil ruhiyatdagi insonlar keladi. Bunda bizga ularni albatta sudga ularni xursandchilikdan emas, balki bitta tashvishi bilan kelganligini hisobga olgan holda sud majlisini o'tkazayotgan paytda albatta ularni ruhiyatini, kayfiyatini inobatga olgan holda, lekin sudya qanchalik ularni gapidan, so'zidan achiqlamasin, o'zini fikrini ko'rsatishga haqqi yo'q, balki o'zini sudyalik etikasiga rioya qilgan holda qaror qabul qilishda ham shu etika doirasida, demak, jahl chiqqanda qaror qabul qilish kerak emas sudya, balki ish boshqa kunga qoldirishi va xolis bo'lgan holda ish hujjatlariga baho berib, adolatli qaror qabul qilishi lozim. Ma'naviyat deganimizda faqatgina ishxonadagi, xizmatdagi ma'naviyat tushunmasligimiz kerak, balki sudya
ishdan tashqari, xizmatdan tashqari vaqtlarda ham o'zini ma'naviyatini ko'rsata bilish kerak. Demak, oilada, jamiyatda yurish-turish qoidalariga to'liq rioya qilishi va sudya sifatida o'zini sudyalik maqomiga, etikasiga dog' tushiradigan harakatlardan tiyilishi lozim. Oxirgi yillarda o'tkazilgan islohotlar davomida sudyalarning mustaqilligini yanada mustahkamlash borasida juda ko'p ishlar amalga oshirildi. Aytishimiz mumkinki, biz mana 10 yil, 13 yil oldin ishlagan davr bilan hozirgi davrni biz solishtiradigan bo'lsak, albatta farqi anchagina. Hozirgi olib borilayotgan islohotlar, mana oxirgi kiritilgan islohotlar, o'zgartirishlar bo'yicha ham albatta sudyani mustaqilligini yanada mustahkamlash borasida qator ishlar amalga oshirildi. O'ylaymanki, bundan keyin ham islohotlar o'zini ko'rsatadi va sudyalarning mustahkamligi yanada mustahkamlanadi. Мы живем в мире, который характеризуется широким спектром вызовов и угроз, начиная от глобальных сетей организованной преступности до пандемии коронавирусной инфекции, которая вошла, к сожалению, в каждый дом. Поэтому понятие безопасности в современном мире расширяется и включает в себя не только безопасность государств, но и безопасность каждого человека и сообществ. В Узбекистане все больше внимания уделяется именно этим граням безопасности, безопасности человека. Для каждого человека, мужчины или женщины, важна не только физическая безопасность, но и безопасность общественная и безопасность профессиональная. Безопасность судей в Узбекистане обеспечивается целым рядом привилегий. Поскольку, говоря о безопасности, мы имеем в виду, что безопасность специалиста – это востребованность профессии, возможность развиваться в ней. Я хотела бы кратко остановиться на тех сферах, которые обеспечивают безопасность именно в нашей сфере деятельности, в сфере судебной системы. Говоря о безопасности в нашей профессиональной деятельности, хотела бы остановиться на некоторых важных аспектах, которые обеспечиваются на правовом уровне. В первую очередь, это экономическая защищенность, которая призвана обеспечивать соответствие материально-технической базы тем объективным потребностям, которые имеются у наших коллег. Второе – это правовая защищенность, которая обеспечивает соответствие правовой информационной базы, объективным условиям и задачам для эффективной деятельности в нашей сфере. Третье – это материально-техническая защищенность, которая обеспечивает соответствие материально-технической базы для осуществления своей деятельности, обеспечения высокого профессионализма. Также хотелось бы отметить о социально-психологической защищенности, которая должна обеспечивать соответствие общественного мнения с деятельностью судебной системы, давать объективную оценку деятельности нашей системы. Кроме того, хотелось бы сказать о кадровой защищенности, которая призвана обеспечивать соответствие профессиональных кадров, соответствие сотрудников судебного корпуса профессиональным качествам, которые требуются для исполнения ими своих профессиональных обязанностей. И, говоря о защищенности, также стоит отметить о информационной защищенности, которая призвана давать возможность получения информации для осуществления высокопрофессиональной деятельности нашими коллегами, обеспечения независимости и высокого качества работы. Говоря о безопасности, стоит упомянуть и об информационной безопасности, которая дает нам доступ к информации при осуществлении профессиональной деятельности. В настоящее время развита система интернета, доступ к ресурсам, которые обеспечивают непосредственный доступ нашими коллегами в большое поле информации. И еще в заключение хотелось бы отметить о также наиболее важных аспектах – это о психологической безопасности и о физической защищенности наших коллег. Наверное, защита этих вопросов и гарантии их правовой базе дает в первую очередь возможность судье, как специалисту, полно, независимо осуществлять деятельность своей профессии и возможность развиваться в ней. Дальнейшее развитие судебной системы, повышение независимости судебной власти – является необходимым условием эффективности достижения конституционных целей и задач правосудия.
Только за последние 4 года принято более 40 законов, постановлений и указов президента нашей страны в сфере, судебно-правовой сфере, направленные на дальнейшее совершенствование судебной системы, обеспечение подлинной независимости судебной власти, верховенство закона и надежной защиты прав и свобод граждан. Приоритет прав и интересов граждан находится во главе и в центре всех проводимых этих реформ в судебно-правовой сфере. И на сегодняшний день можно с уверенностью сказать, что такой механизм создан. Ярким подтверждением этого является тот факт, что только за истекший период этого года, текущего года, судами республики вынесено оправдательные приговора в отношении 50 лиц. И проводимые реформы одновременно требуют задачи, стоящие перед судебной системой, требуют формирования, значит, определенной ответственности от судейского корпуса. Судья должен обладать большим потенциалом знаний, ориентироваться хорошо в законодательстве, обладать определенными человеческими качествами для решения задач, стоящих перед правосудием. Ведь только успешное осуществление судебной деятельности, вынесение рассмотрения каждого дела в строгом соответствии с законом вселяет в граждан уверенность и повышает доверие граждан к судебной системе. Как сказал в свое время Лец, что по государству судят о том, как судят в нем. И то, что сейчас проводятся проводимые реформы и результаты проводимых реформ, подтверждает особые изменения в судебно-правовой сфере страны. Что хочется сказать? Я, как судья с большим опытом, который работал и в судебной системе, в советской судебной системе, в период обретения и становления независимости, и на сегодняшний день могу по достоинству вот именно дать оценить всю ценность проводимых реформ. И наша задача – донести всю эту ценность, осознание роли и задачи этих реформ до молодых судей. Профи Education. Без билан тез ва сфатли органинг.